Ertaga olaman shu yerda, mani bosib ketmaydi. Qani, tayyormisizlar? Tayyor. In this life, I gotta get rich, I can't be broke. I was asking favors, and everyone telling me no. Wait till the tables turn. O'rtoqlar, xayrli kun hammaga. Bugungi ish jarayonlar bilan sizlar bilan tanishib chiqamiz. O'rtoqlar, BYD Han mashinasini полный bizani yo'lga moslab qilinyapti. 24 taga yaqin detal almashyapti. Bu yoqda Cobalt mashinasi diagnostikada, и bu yoqda Malibu'ni полный ходовой larini qilganmiz. И endi bu yoqqa kelib premium amortizatorlar ham qo'yilyapti. Bilasizlar, bizada Malibu'ga ikki xil paketimiz bor. Premium и standart. Bunga premium ходовой qilingan. Так, bu yoqda BYD mashinasi полный full ходовой qilyapti. Mers ходовой и плюс to'rtta amortizatorlar bizani yo'lga moslangan bo'ladi. O'rtoqlar, kommentariyada yoki directga yozinglar, narx-navolar bilan полный sizlarga ma'lumot beramiz. Kommentariyada 1 dan 10 gacha bahoyingizni bering. Bu mashinamiz qanaqa chiqqani, полный full ходовой qilindi bizani yo'lga moslab.